jungle. Asosçilardan biri Nilüfer Hanım Karimova tashrif buyurdular. Qarsa gila bilan mana mashhur insonimiz. Marhamat. Avvalo bir assalomu alaykum ustoz, katta rahmat. Martabalaringiz ulug' bo'lsin. Assalomu alaykum xonimlar hamda janoblar. Bugungi foydali oqshomni foydiyot etib, o'z mehringizni to'yxonamizda yoritib Kadama, kutlu, aziz mihmonchilar, barchalarga xush kayfiyat hamda tetik ruhiyat tilagan holda. O'zlarining eng baxtli kunlari. Unutilmas farovonliklarni sizning labi ham ko'rib turgan. Kechimiz foyziga foyz qo'shgan. Sevgi sarhadlarga qadam ranjida qilib turgan Asliddinjon Madina oilani ham chin dildan muborakbod etamiz. Oila asli muqaddasdir ko'. Poklar qadam bosar ostonasiga neyni taqdirlarni bog'laydi nikoh umrin yozib qo'yib peshonasiga qo'llarga taqilgan tilla uziklar totuv yashashining sirli muhridir dunyoni allalar oltin beshiklar ota-ona baxti mehridir darhaqiqat bugun baxtdan sarmas baxtimonini bot-bot qizib erkanga behisob shukru hamdu sanolarni aytgan Askar otamiz Gulnoraxon onajonimizni ham kelin farzandlar bittaga ko'paygan kun bilan muborakbod etamiz. Chidekan ruxsatingiz bilan yuksak ehtirom bilan davramiz badiiy markaziga Askar otamiz hamda Gulnoraxon onajonimizni guldiras samimiy qarsagilar sadosida taklif qilib qolamiz. Bugungi farovonlik onlar muborak bo'lsin. Buyursin ilohim, farzandlaringizning baxt rohat, kamol ehbolini ko'rish. So'ngsiz mehnatlar qildingiz, g'ashnini surish, ilohim qo'sha qarib, Peru badavlat hajlarga qadamingizlar yetib hojiyotayu, hojionajon bo'linglar. Xonadoningizlarda doim o'lan avyonlar aytilsin deya niyat bildiramiz. Demak, Gulnora onajon, Askar ota, kutilmagan mehmonlarni kutganmidingizlar? Kutmagan edinglar. Tashrifimiz kim tomonidan bir o'ylab ko'ringchi. Sizga kim bugün sürprizler kılıp dünyalar şiş koşunu etraf etişi mümkün? Cesur oğul İngiz bolsa gerek. Demek aynı dakikalarda cesur eken bugün Muhammed Ali İslam Bekni kolunu halallab çiğini Müslüman kılıp cigerlere Asliddin Canlı toylarına koşup inşallah Ama kisi dey büyük insan bulup koşan gelede güzel kiyavlik libaslarını kiysin. Alman fuzalalar bulsun. Elimiz, halkımız karege yere edigen, ata onasiga hizmet kiledigen farzand bulsun diye niyetlerine kalbler getip gelin. Lekin bugün teşrifimiz aynen bir insanın namıdı. O insanı eslab otmayı hatırlamayı ilacımız yok. Çünkü biz tashkil bo'lganimizga qariyb 5 yil bo'lgan bo'lsa 5 yildan buyon mana ashaddiy muxlislarim desam adashmagan bo'laman. Madina bonuni niyatlariga binoan tashrif buyurganman. Albatta azizlar xotirlamay ilojimiz yo'qki bugun mangu dillarimizda qolgan Madina xonni oxirati obod bo'lsin. Va albatta siz birgalikda tarbiya qilgan Jasurjon, Asliddinjon, Ulug'bekjon o'g'illaringizning nomidan sizga tashakkur hamda ehtiromlarni qabul aylangan ekanmiz. Madina xonni ham niyatlari bugun ijobat bo'lib, ruhlari shod bo'lgan bo'lsa ajab emas. Va shunday ekan mehri hech ham tuganmas joyim. Ham quyoshim, ham ko'kda oyim, malikalar ichra begoyim, baxtimizga tojsiz onajon yashnab turgan baxtsiz onajon. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Tashakkur, ehtiromlarimizni qabul aylang dedilar. Qarsagilar sadosi bilan eng chiroyli yasalgan sovg'alar, hadiyalar, guldastalarni topshirib qo'yamiz. Bugungi ayyomlar muborak bo'lsin. Xonadoningizda doimo yaxshi kunlar, vaqti tinchlik, oilaviy totuvlik hukmronlik qilsin. Kelin kuyov ham qo'shgani bilan qo'sha qari baxtli bo'lsin.
Suratlarga olib qo'yasiz. Endi Asqar ota shu o'rin almasanglar qanaqa bo'lar ekan? Kelinimiz yonlarga qaynona onajonlar turib o'tsalar. Keling onajon. Hurmatli mehmonjonlar o'tirib olinglar, mayli iltimos sizlardan. Rahmat e'tiboringizlar, hurmatingizlar uchun tashakkur. O'tirib olinglar. Rahmat. Marhamat deb farvon. Umri shoniz o'zim bo'lsin. Bugun jasur akamiz aslida ukamiz, Ulug'bejon akamiz sizni dunyolar yaxshi ko'rishini e'tirof etar ekan. Otam onam bor dunyoda yashash boshqacha. Ularda tofti yo'q, mehri boshqacha. Kasallarga ilohim 100 emas, 120, 150, balki 1000 yoshgacha. Otam onam bor dunyoda yashash boshqacha. Onajonim, bedor turlarda o'tkazib bizni oq yo'q, oq tarbiyalab voyaga yetkazgan bo'lsa, dadam birovdan kam bo'lmasin. Mag'rur boshi sajdadan boshqaga egilmasin. Halollikni to'g'likni o'rgansin diye zahmatlari ortida bizni tarbiya qildilar. Halol luqma yedirdilar. Dadajon, onajon cheksiz minnatdorchiligimiz, chuqur tashakkurimizni qabul aylang. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada, siz hammadan yaxshisiz onajon. Baxtimizga doim sog'u salomat bo'ling degan satrlar aynan farzandlaringiz tomon yo'llagan dildagi nomalar. Ozgina yaqinroq turib olasizlar. Esselik uchun aynan daqiqalardan xotira bo'lib qolsin. Tezkor foto studiya yigitlarimiz sizni bir umrga tarixga muhrlab qo'yishadi. Bolachalarni olamiz, chetroq qo'ylar. Rahmat onajonlar. Otalar onalar uchun neki ta'rif bo'lsa, e'tirof bo'lsa, bari barakamdir. Bugun dunyosi kerakmas yonida bo'lsa, ajin yarashgan xush chiroyligim shodligim bir dunyo jilmayib kursa, otam, davlatim, onajonim chennatimdir. Baxtimga doim uzoq umr ko'rsinlar dedilar, lekin hozir ayni daqiqalarda Asqar otamizni hayajonda yonoq-yonoq baxtdan ko'zlari chaqnab turibdi. Agar ustoz ruxsat bersangiz, ikki og'iz farzandlariga roziman bergan tuzimga
Bolam boshing toshdan bo'lsin. Bu dunyo qaytar dunyo otini roziligi Alloh rizosi bilan tengdir degan ikki og'iz chiroyli oltin duolarni olsak. Bitta guldirasi samimiy qarsakilar sarosi. Rahmat, rahmat. Man rohim akan. Kasrı tamam sizde yollayıp kalırken inşallah kurulgen vaxt kasrınki saroylarga eğlensin o. Şu saroylarda çakalaklar yığısı işlesin. Azadın çoğun, aksalik bilen Malike Banu'nu kollardan uçlayıp tahtıra vansarı yol olasın. Vaktiniz bütün borsa. Maşallah, subhanallah, vakti bulaylar. Size kit kovayla karındaşlar, İlfar Han teşekkür. Albatta uz namatada altın getirin vaktilerini alıp koyduk neyin bar özür soruyumuz. Aziz ota, onajonimiz. Bergan tarbiyangiz mas'ulini nafaqat siz, biz ham guvohi bo'ldik ko'rishga. Ilohim, ardoqda ardoqlangan kuningiz. Bergan mehr hamda muhabbatingiz tantana qilgan kunni ko'rib, rohatda farzandlarni bor izzatida bo'lishlik sizga nasib qilsin. İnşallah hacılarga olib borib hojivota hojivonajon bo'lganlaringizda yana kelib xonadoningizda Rahmatilla akamiz bilan xizmatlarda bo'laylik. Oldinga ketgan vaqtingizda oldik ming bor uzr so'raymiz. O'z navbatida chuqur tashakkurimizni bildiramiz sizni bizni tarix zarbalariga muhrlab borgan tasvirchi akalarimizga va albatta betakror ovoz sohibi Jahongirjon Rizo akamizga ovoz operatorlari, sozanda yigitlarimiz, ustozimiz Rahmatilla akamizga. Siz bilan esa xayrlashmaymiz. Keyingi shirin diydorda ko'rganda ko'rishguncha doim o'zbek xonadonida yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlarda xizmatingizda bo'ling. Nilufar Karimova, bu mening onam ijodkorlari, tashakkur. Ijodda charchamang. Jahongir Rizo, aylanib ketib keling. Salomat bo'ling. Ana endi esa Iskandarovlar sulolasini bitta chiroyli raqsga taklif etamiz. Birgalikda askariga kayfiyatni ko'taramiz. Bugungi shodlikda o'tgan qayg'uni unutamiz. Yoshlarimizning baxtli kunlari. Qani marhamat, katta to'ylar boray bo'lsin. Yasib bo'lsin. Qani birgalikda. Iskandarovlar sulolasi. Hey! Barcha ro'yga tabrik etamiz.